Besiktaş'lar unutmaz. Besiktaş'ı unutmaz. Besiktaş'lar unutmak ol. Besiktaş'lar unutmak ol. Gol. Besiktaş'lar unutmak ol. Gol. Başkar. Gol. Başkar oğlunu kardeşimiz. Gol. Allah razı olsun. Ke canım. Keç keçene maqati odiz aşını aytın. Nalıp ketti. Men uşunda soramayman. Uçasını billa aytın. Kelish olyaptım bir-biri bilan. Yo, masını bileylik. Bile. Tali sobasan. Nalıp ketti. Aynalıp ketti ke canım. Aynalıp ketti ke canım. Ukam bolas, birinchi shart oson beraman. Birinchi shartdan joskilashmayman. Joskilashsang ham azartga kir. Ha. Siz ham husonga o'xshab bitta betingizni loyiq qilib oling chiroyli qilib. Birinchi betdan boshlaymiz. Ha? Chiroyli qilib. Shunday chiroyli bo'lib o'tiring menga. Dal olib. Biz azartga kirib olaylik, biz azartga kirib olaylik. Hozir betdan keldimi, biz hozir yomon qilamiz. Shunday nur taralib turgan betga betki osildi bizga. Ugurlariga to'g'ri bo'ladi ammo lekin. O'sha qachonchasi yaqinda men aytyapti deydi. Anani ketdi. O'zim ham tanimay qolay o'zim ukam. O'zim ham deydi. Xudo xolasi yetdim men. Butun Qashqar mana shu yerda. Inshaalloh. Birinchi partiyalab zelenka surgan demaymi? Akucha insonmiz. Men sizlarga ishonaman aka. Men sizlarga ishonaman. Ko'rdinglarmi, Husanboyga qanday yarashdi? Hozir ko'ramiz men o'zim uchamga qanaqa yarashar ekan. Men loy topfalay hozir zo'r yarashadi menga ham. Mashiyam o'zicha jo'sh keshar. Buni bajarib ko'rgan inson biladi. Kilocha assalomu alaykum. Xudo xolasa 5 parta badrat yutamiz. Hijolat olmanglar. Akalarimiz mana shu 5 parta nima qilsa ham yarashaveradi. Novqat ham bor. Butun Qirg'iziston bor qattiqlari. Butun Qirg'iziston bor. Nitni to'lka unaqa. Akalar, ukalar. Hozir men shunday betim loyiq kelaman, 1 daqiqa. Sizlar o'tirib yorug'da o'tirib turinglar hamma. Ekranga like payk bosib bir nazarlar qilib o'tirib tursin. Sizlar aka, omad sizga keldi. Rahmat. Guvochalar ketdik. Mana jigar hozir. Ha, shunday loyiqib kelay, loyiq qo'rqmadi deydi. Ya men birovdan qo'rqib gaplashamiz siz bilan. Hozir gaplashamiz siz bilan, mayli. Joningiz sog' bo'lsin. Davolar, davay. Allohlar. Tuman deydi. Ya to'liq qilgan, to'liq qilgan. Qorong'ida qilib keldi endi. O'rchinam, lekin chiroyli yarashdi. Yana qurib qoldi-da. Qirg'izistonda olg'a dedi. Konechno. Qadirdolar, ikki boshladingmi? Hamma ekranga like bosing. Go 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 go. Padrilitsa qilib, padrilitsa qilib. Biz